Bismillahirrahmanirrahim. Umdetul Ahkam kitabından Babu cevazi imametil mutenaffil bil muftariz. Nafil okuçu kişi farz okuçu kişiye imam utişligi caizligi. Yani meşhur mesela o şey imamga iqtido qilganda imam bilen ma'mumni niyeti bir namaz buluşu şart mı yok mu? Şu haqida. Az bir de caiz deyipti bana. Nafil okuçu kişi imam utişi caiz. Farz okuçu adamge. Bunda bana 112 hadis kiltiradi. Cabir ibn Abdillah radiyallahu anhumadan. Hükşeytadiler Muaz ibn Cebel radiyallahu an. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen birge. Ayşe'ul ahira yani xufton namazını okurdular. Demek bana bu hazır Muaz'ı birinci namaz. Xufton namazı. Yani farz. Thumma yarji'u ila qawmihi feyusalli bihim tilke salata. Sumira ukuşu qawmige qaytardı da qawmige ham uşa namazda okup birerdi yana. Yani imam utup xufton namazını okup birerdi. Ana bu muazge ikinci xufton. Malum ki bir günde ikide farz yok. Bir namazda iki mertte okuşu yok bir günde. İkilesinde yani farz niyeti de. Bu haqida hadis kigen. La tusallu salaten salateyn manası da. Bitta namozni ikkita namoz qilib o'qimanglar hech qachon degan. Demak, aniqki muozni o'qigan ikkinchi namozlari nafil bo'ladi. Kimdir aytsa-ki, kim aytdi bu yerda ikkinchisi nafil bo'ladi deb? Ehtimol birinchisi nafildir desa yo'q. Kishi o'qiyotgan namozini haligi farz qilish yoki ikkinchisini nafil qilish o'zini qo'lida emas, shuni bilib olish kerak. Masalan, siz namoz o'qidingizmi? Tabiiyki, birinchi namozingiz farz bo'lib zimmangizdan soqit bo'ladi. Keyin ikkinchi marta shu namozni yana qayta o'qisangiz, yani hech qanday sababsiz. Aniqki, u sizga ikkinchisi nafil bo'ladi. Chunki birinchisi farz, u zimmada. Uni zimmadan soqit qilmasdan turib nafil bo'lmaydi. Masalan, siz haj qilmoqchisiz, tasavvur qiling. Birinchi hajingizni nafil qila olmaysiz-ku. O'z-o'zidan birinchi hajingiz farz haj bo'lib ado bo'ladi. O'z-o'zidan. Keyingi hajingiz nafil haj bo'lib ado bo'ladi. Umra ham xuddi shunday va hokazo. Demak, namozda hozir o'qiyotgan namozi ikkinchisi aniq nafil bo'lyapti. Imom o'tib o'qiyapti ana shuni. Xo'p, qavmga esa nima? Farz bo'lyapti. Demak, nafil o'quvchi odam farz o'quvchi odamga imom o'tyapti mana. Umumiy ma'no shuki, Banu Salama qavmining manzili bu Muaz ibn Jabalning jamoati edi. Ansorlardan. U Madinadan tashqaridagi bir joy edi. Muaz radiyallahu an yaxshilikka qattiq rag'batlik edilar. Shuning uchun ham bu kishi payg'ambarimiz bilan ham namoz o'qishga shohid bo'lishga haris edilar. Ya'ni ko'zi qiymasdi-da qavmiga imom bo'lmasam. Borib imom o'tib o'sha yerda qolib Rasulullohning jamoatidan mahrum bo'lgis kelmasdi. So'ngra ana shu farzni Rasulullohning orqasida ado qilgandan keyin qavmiga chiqardi-da ularga ham xuddi shu farzni ya'ni namozda o'qib berardi. Mana bu Muazning haqida nafila bo'lardi va qavmining haqida bo'lsa farz bo'lardi deb. Mana bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bilib turishliklari bilan sodir bo'lardi. Ya'ni Rasululloh bilardilar bunday qilayotganligini, o'shanga iqror bo'lardilar. Xo'p, ulamolar ixtilof qilgan. Endi mana shu masalada nafil o'quvchi odam farz o'quvchiga imom o'tishlik sahihmi? Zuhri İmam Malik, İmam Hanefiler, bunlar sahih emas degan. O'zimiz ham shunga amal qilishadi. Shuning uchun ham nafil o'qiyotgan odam imom o'tmaydi. Nafil deganda shuni bilaylikki, uning ichiga sunnati ham kirib ketadi, hammasi kirib ketadi. Va İmam Ahmaddan ham kelgan mashhur rivoyatda shu, ya'ni bo'lmaydi degan. Va aksar İmam Ahmad ashablari ham shuni ixtiyor qilgan. Ularning dalillari mana bu hadis, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlari: "Innama ju'ilal imam liyutamma bih, fala taxtalifu alayh." Imom unga iqtido qilinish uchun imom qilingan. Unga ixtilof qilmanglar. Ya'ni imomni biror joyida go'yoki unga farqli bo'lmanglar degandek ma'no chiqyapti hozir. Ular aytadiki, ma'mumning niyati bu yerda imomdan boshqachaligi imomga ixtilof qilish bo'lib qoladi deydi. Ya'ni u farz o'qiyapti ma'mum. İmam bo'lsa nafil o'qiyapti, imomdan boshqachib qolyapti deydi. Lekin bu yerda ham haligi muammo bor. Biz takror aytayapmiz o'sha narsani, o'tgan darslarda ham ta'kidladik. Dalil olishda
shu keltirayotgan dalilingiz masalaga nasmi yo'qmi, shuni qarashingiz kerak. Yoki umum bir dalilni keltiryapsizmi umumiy? Shundan sizni yo'lingiz rojih yoki marjuhligi aniq bo'ladi. Agar siz masalangizga umumiy bir dalilni keltirayotgan bo'lsangiz, mana bu yerda boshqa bitta xos masalaga dalil turgan bo'lsa, ya'ni nas dedik uni. U sizni yo'lingiz to'g'ri bo'lmaydi. Hozir mana bu yerda bularni keltirayotgan dalili umum dalil. Imom unga ergashilish uchun imom qilingan, imomdan o'zgacha bo'lmanglar degani umumiy tarzda. Mana ruku qilsa ruku qilinglar, sajda qilsa sajda qilinglar, qiyom tursa qiyom turinglar degan umumiy tarzdagi ishora. Endi uning ichidan biror narsalar xoslangan bo'lishi mumkinmi yo'qmi? Albatta mumkin. Bu umum yorilganmi yo'qmi? Haligi o'tgan darslarda biz umumni bitta doira tarzida tasavvur berdik-ku. O'sha doirani yorilgan bo'lsa agar bir marta, keyin endi uni boshqa ichidagi juzlarini olib chiqib ketish ham oson u teshikdan. Xo'p, mana bu umum yorilgan albatta. Imomdan boshqacha bo'lmaylar degani. Eng katta dalil masalan bu umum yorilganligiga imom qiroat qiladi. Siz qiroat qilasizmi yo'qmi ovoz chiqarib o'qiganda? Qiroat qilmaysiz. Xo'p, bunga Hanafilar ham iqror. Hanafilar ham aytadiki, qiroat qilmaydi deydi. Imom qiroat qilgani. Nimaga qiroat qilmayapti? Imom bilan ma'mum boshqacha o'qiyapti-ku hozir. Imom o'qiyapti, ma'mum o'qimayapti. Aytadiki, chunki bunga xos dalil keldi deydi. Tamom, demak sizlar mana shu hadisdan xos dalil bilan ichidan istisno qildinglarmi? Mana bu masala ham istisno bo'ladi. Ya'ni imom bilan ma'mumning niyati farz va nafillikda boshqachaligi. Bu umum yorilgan umum. Uni ichidan olib chiqib ketish oson juzlarda. Shuning uchun ham mana bu yerda hozir bu mazhab marjuh, ya'ni nojoiz degan mazhab. Xo'p, endi imomlardan Ato, Avza'i, Shofi'i, Abu Saur. Bular Imom Ahmaddan ham kelgan bir quvvatli rivoyatda sahih degan shunaqa iqtido qilishlikdi nafil o'qiyotgan odamga. Endi ko'ras doim Imom Ahmaddan shunaqa bir unday degan gap keladi, bir bunday degan gap keladi. Imom Ahmad o'zi aytganlar. Bizi ishimiz hadis bilan degan. Bu mana shu so'z Imom Ahmadda bunaqangi u kishidan kelgan qavullarda nega ko'p degan savolga javob bo'ladi. Chunki bizi ishimiz hadis bilan degan Imom Ahmad aytgan. Ana shu bitta umum hadisga amal qilib turamiz masalan. Keyin uni xoslagan boshqa bitta hadis kelib qolsa, xoslanganiga amal qilib ketaveramiz. Ya'ni eskisini tashlaymiz degan. Shuning uchun Imom Ahmadda bir unday, bir bunday degan gap keladi. Bu sahih degan. Va Shayxul Islom Ibn Taymiya ham shuni ixtiyor qilgan. Ya'ni bo'ladi iqtido qilish. Ular mana shu Mo'z roziyallohu anhu ni bizni bobdagi hadisini dalil qilishyapti. U kishi farz Rasululloh ham orqasida o'qirdilar masjidda, so'ngra qavmiga chiqib ularga ham o'qib berardilar. Ya'ni nafil bo'lardi. Ma'lumki, ikki namozning biri aniq nafil bo'ladi. Albatta bu oxirgisi bo'lish kerak. Nafil bo'lgani oxirgi o'qigan namozi, buni ko'p vajihlari bor. Jumladan annal ula allati bari'at biha zimma hiya salatuhu ma'an nabiy sollallohu alayhi vasallam. Birinchisi zimmasi xoli bo'lgan namozi bo'ladi. Yuqorida aytganimizdek, zimmasi kishini xoli bo'ladigan ibodati birinchi ibodati bo'ladi. Buki payg'ambarimiz bilan qilgan ibodati. Va yana shuning sabablaridan biri u kishi payg'ambarimiz bilan o'qigan namozini, Rasulullohning masjidida o'qigan namozini nafil qilib, o'zini qavmi bilan qavmining masjidida o'qigan namozini farz qilishi bu yaramaydi, deyapti. Ya'ni qanday qilib afzal namozini Rasulullohning masjidida, Rasulullohning orqasida o'qigan namozini nafil qiladi? O'zicha o'qigan namozini farz qiladi. Bu to'g'ri kelmaydi, deyapti. Vaqat Atol ibn Hazm fil Muhalla fi nasri hadha al-qawl. Ibn Hazm o'sha Muhalla kitobida mana shu so'zni quvvatlab juda uzoq gapirgan. Va dahada hujaja ashabi ra'y al-awwal. Birinchi ray sohiblarini fikrlarini yakson qilgan. Mimma laysa alayhi min mazid, undan oshcha bo'lishi mumkin emas. Ya'ni Ibn Hazm eng kuchli birda o'sha raddiy qilgan, deyapti. Kim o'shani istasa Muhalla kitobini ko'rishi mumkin. Va min adillati musahhihi salati al-muftarid khalf al-mutanaffil. Yana bir dalil bu masalaga, ya'ni nafil o'quvchining orqasida farz o'quvchi iqtido qilishi joizligi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xavf namozida, ya'ni urush vaqtida ashoblariga 2 rakat o'qib berganlar farz namozini. Ma'lumki, salatul xavf o'zi 2 rakat bo'ladi. Ya'ni masalan, peshin o'qisangiz ham, asr o'qisangiz ham 4 rakat o'qimaysiz xavf paytida. 2 rakat bo'ladi u, qasr bo'ladi. Xuddiki safardagidek. Endi o'sha 2 rakatni Rasululloh bir ashoblariga, bir guruhiga o'qib berganlarda, so'ngra salom berganlar, Rasulullohdan demak farz soqit bo'ldi hozir mana.
So'ngra yana qolgan ikkinchi toifa ashoblariga yana ikki rakat o'qib berganlar, so'ngra yana salom berganlar. Mana bu yerda ham hozir Rasululloh ikkinchi toifa ashoblariga o'qib berayotgani nima? Nafil bo'lyapti. Ashoblarga bo'lsa bu farz bo'lyapti. Bu Abu Davudda kelgan. Salatul Xavf ko'rinishlaridan biri bu ham mana. Va huwa fi salatihi as-saniya mutanaffil. Aniqki Rasululloh hozir ikkinchi o'qib berayotgan namozlarida nafil o'qiyaptilar deyapti. Mana bu yerda hozir imomga muxolifat ham yo'q aslida. Ya'ni birinchi toifa ulamolar bo'lmaydi deganda dalil qilib imomga teskari bo'lib qolyapti niyatda dedi-yu, asli teskari ham emas. Chunki hadisda qaytarilgan teskarilik unga imomning tanaqqulotlarida, ya'ni rukular, sajdalarida, rafu va xofisda, ya'ni ko'tarilish, tushishida teskari bo'lmaslik haqida gapirilgan o'sha hadisda. Hadisi siyoqi o'shanga dalolat qiladi. Ya'ni hali o'tirsa o'tir, tursa tur deganda hadisi davomida. Demak, imom ma'mumga teskari bo'lmasin yoki ma'mum imomga teskari bo'lmasin deganda zohiriy amallar nazarda tutilgan. De tashqi amallarda. Tashqi amallarda teskari bo'lmasin degan narsa. Endi yanada qiziq joyi shuki, aslida masalan aksini joiz deydi o'sha yuqoridagi ulamolar ham, Hanafilar ham, Malikiylar ham. Aksi degani nima? Ya'ni farz o'quvchi odamga nafil o'quvchi odam iqtido qilishini. Buni joiz deydi. Hamma joiz deydi bir ittifoq buni. Ha nimaga mana bu yerda ham niyat farqli bo'lib qolyapti-ku? Imom farz o'qiyapti. Orqadagi bo'lsa nafil o'qiyapti. Ha nimaga endi u qoidalaring bu yerda ishlamayapti? Ya'ni imomga teskari bo'lib qolmayapsizlar. Ana bu narsada ular endi boshqacha uslubda javob berishga harakat qiladi. Ular aytadiki, "Xo'p, bu endi haligi aqlga kirib ketib qoladi. Haligi qoidani ishlatadi. Bina ul qawi ala daif la yajuz" deydi keyin. Aytadiki, chunki bu joiz bo'layotgani, hozir farz imom farzni o'qiyotgan bo'lsa, orqadagi naflni o'qiyotgan bo'lsa, imomniki kuchli deydi, quvvatli namoz, farz. Orqadagi bo'lsa nima? Zaif namoz, ko'tara oladi deydi. Xuddiki, masalan, haligi tagidagi narsa mustahkam bo'lsa, ustidagi kichkina bo'lsa ko'tarib tura oladi-yu. Lekin aksi joiz emas deydi. Ya'ni nafl o'quvchi imomga farz o'qiydigan odam iqtido qilishi. Nega desa, chunki bu bina ud-daif alal qawi, ya'ni bina ul-qawi alal daif bo'lib qoladi deydi. Ya'ni zaifni ustiga kuchli narsani bino qilish, ya'ni xuddiki bu masalan kichkina toshni ustiga katta bitta harsang toshni qo'yishga o'xshab qoladi deydi. Ko'tara olmaydi uni deydi. Bu endi bir aqloniy narsa bu. Aqliy narsa bu. Ya'ni namoz sohasida shuni ishlatish qoidani. Bu qoida bor usulda. O'zining o'rni bor. Lekin mana bu yerda hozir nas ziddiga, ya'ni dalil ziddiga, ochiq dalil ziddiga buni ishlatish bu yerda o'sha dalildan qochish bu ta'assub deyiladi. Boshqa narsa emas bu. Ochiq bu ta'assub bu. Xo'p. Fa innahu ba'da an qala innama ju'ila al-imam li'utamma bihi. Yuqoridagi qissada qisqasi hadisda Rasululloh imomga ixtilof qilmanglar degandan keyin aytganlarki, takbir aytsa takbir aytinglar va takbir aytmasa to takbir aytmaguncha aytmanglar degan. Ya'ni nima demoqchi bu bilan? Imomning o'sha zohiriy amallarida teskari bo'lmanglar degan ma'no bo'lyapti, ya'ni ila oxiri. Va min al-mu'ayyidin li hadha al-qawl shaykhuna Abdurrahman ibn Nasir ibn Sa'di rahimahulloh. Shayx Sa'di ham shuni quvvatlagan. Hadisda olinyapti, demak nafl o'quvchi farz o'quvchiga iqtido qilish imom o'tishi joiz. Bu qaytarilgan teskarilikka tushmaydi. Hop, farz o'quvchi ham nafl o'quvchiga batariqa ro joiz, demak imom o'tishligi. Buni aytdik. Va farz namozni qayta o'qish joizligi, xususan agar shu foyda bo'lsa qayta o'qishlikdan. Ya'ni masalan bir odam qori emas odamga imom o'tib berish kerak. O'zi namozini o'qigan. Haligi qorimasga imom o'tib berish uchun o'qib beraveradi unga. Shuning uchun ham masalan haligi yangi namoz o'qigan odamlarga iqtido qilib namozni o'qib berish kerak. Ularda namozdagi ko'p narsalarni o'sha soqit qiladi chunki. Haligi yangi namoz o'qishni boshlagan odam qiroat qilishni bilmaydi-yu. Fotiha o'qishni ham bilmaydi yoki boshqa suralarni o'qishni ham bilmaydi. To o'sha odam o'rganib olguncha unga imom bo'lib namoz o'qib berib turish kerak. Imom bo'lib farqi yo'q, xohlang farzlarni, xohlang sunnatlarni, xohlang o'zi o'qigan bo'ling, o'qimagan bo'ling, undan qat'iy nazar. Unga imom bo'lib namoz o'qib berib turish kerak. Chunki undan ko'taradi imom ko'p aniga amallarni. Yoki masalan masjidga kirib keldingiz, yolg'iz o'zingiz namoz o'qigandingiz uyingizda, keyin masjidga kirib keldingiz, qarasangiz masjidda bir jamoatni topdingiz. Xo'p, ana shu paytda jamoat bilan namoz o'qiyverasiz.
Bu birinci namazdaki naqslıydı, tulduradan uşundu. Hop, indi bir de bir mesele var ki yine, keçikkenge iqtido qilish. Yani, bir adam hani cemaatke bordi. Cemaatte bir adam keçikken turup namaz okuyaptı. Keçikken adam turup qop ketken namazını okuyaptı. O şu adamın iqtido qilsa buladı mı dese, elbette buladı. Çünkü o farz okuyaptı, batarikalo buladı. Keçikken adam nima qilyapti o? Farz okuyaptı. Bir de adamlarda şüphe şakka soygan narsa şu ki, axir bu o'zi iqtido qilgandi ki bu ham deydi. O iqtido qilganini o'qib bo'ldi u. Imom salom berganda tugadi iqtido qilgani. Buning eng katta bir dalili bu o'zi mana qiroat qilyapti. O'zi ruku qilyapti, o'zi sajda qilyapti va adashib qolsa o'zi sajda sahv qilyapti. Agar bu hali ham hanuz imomga iqtido qilgan degan vasfni olganda u sajda sahv qilmaslik kerak edi adashsa. Adashsa sajda sahv qilyaptimi? Bu dalilki aniq u o'zi namozini o'zi o'qiyapti hali. Hech boshqaga aloqasi yo'q hozir uning namozini. Tugadi u imom salom bergandan keyin. Shuning uchun kechikkan odamga iqtido qilsa bo'ladi. Buni o'zi alohida odamga aylangan, munfaridga aylangan ya'ni. Hop, sunnat o'qiyotganga ham iqtido qilsa bo'ladi, naflga ham iqtido qilsa bo'ladi va hokazo ya'ni. Xo'p, endi tasavvur qilaylik bu nodir holatlardan lekin uchrab turadi. Masalan, bir odam vitr o'qiyapti. Vitr o'qiyotgan odamga iqtido qildingiz. U vitr o'qiyapti ekan. Ma'lumki, u 3 rakat o'qiydi-da salom beradi. Keyin siz shuni turib davom ettirib qo'yasiz. Lekin o'sha asosi qunut o'qisa o'qiysizmi desa, qunut o'qisa o'qiysiz. Masalan, vitr o'qiyapti u, siz unga iqtido qildingiz. Siz qunut o'qishingiz kerakmi u qunut o'qiganda desa, o'qiysiz. Chunki haligi hadis mana bu yerda ishlaydi. Inna maju'ilal imam yu'tamma bih. Imom unga iqtido qilinish uchun qilingan. Nima qilsa qilasan degan. Zohiriy amallardan. Shuning uchun hattoki haligi hadisda o'tdiku, o'tirib o'qisa o'tirib o'qiysan dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aniq so'zlari shunga keldi mana. Demak, o'shanda u iqtido qiladi va buni orasidagi mana bu ma'mumni o'zgarishlari zarari yo'q. Xuddiki bu haligi kechikkan odamni o'zgarishlari zarari yo'qligidek bo'ladi. Masalan, siz imomga kechikib iqtido qildingiz, bir rakat o'qib bo'lgandan keyin. Ma'lumki, sizning namozingiz kayfiyati buzilib ketadi shunda. Ya'ni siz bir rakat o'qiysiz, attahiyotga o'tirasiz. Imomga ikkinchi rakat u. Sizning hozir attahiyotingiz ochiqcha-ku bu yerda. Ochiqcha. Nega siz shunga ergashaveryapsiz? Chunki imom shunday qilyapti. Sizga zarari yo'q, ozmoz oshiqchalikda endi. Attahiyotlar kirib ketadi o'rniga, o'zgarib ketadi o'rinlari. Mana bu yerda ham xuddi shunday bo'ladi. O'tirib o'qiyotgan odamga iqtido qilsangiz ham xuddi shunday, siz u imom o'zining ishini qilaveradi, siz namozingizni unga qo'shilib davom ettirib ketaverasiz. Qolgan joyini oxirida turib, xuddi kechikkan odamdek o'qib olinadi. Hop. Babu hukmu satri ahadil atiqayni fi solat. Namozda ikki yelkaning birini satr qilish hukmi. Hop, ya'ni ikki yelka satr qilinishi kerak. Ochiq turishligi makruh. Bu mana bu maykada namoz o'qishlik ham makruhligini bildiradi. Oddiy mana yengi yo'q maykalarni nazarda tutyapman. O'sha maykalarda namoz o'qish chunki yelka ochilib qoladi. Asli yelka avrat emas erkak kishiga. Lekin bu namozdagi odobsizlik bo'ladi. Yelka ochilib namoz o'qishligi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. 113-hadis Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "La yusalli ahadukum fi saubil wahidi laysa ala atiqihi minhu shay'un." Birortalaring bir libosda namoz o'qimasin, yelkasida hech vaqo yo'q holatda. Ya'ni bir libosda degani bu yerda bitta izor. Masalan, haligi yubkadek qilib izorni o'rab oladi-da, kindigidan tizzasigacha izorni o'rab oladi. Ana shu bitta libos degani. Yelkada esa tepada hech narsa yo'q kindigidan tepasida. Ana shu qaytarilyapti. Buni endi masalan ikkita kiyim kiyib o'qish kerak ekan deb ikki qavat kiyim kiyib o'qishni tushunmaslik kerak hadisdan. Bitta libos deganda ana shu izor nazarda tutilyapti. Bitta izorni o'rab olib, yelkasida hech vaqo yo'q bo'lib, yelkani ochib namoz o'qimasin deyaptilar mana. Hop, hadisning umumiy ma'nosi shuki, namoz o'quvchidan chiroyli go'zal hay'at talab qilingan deyapti. Alloh taolo oyatda aytgan: "Ya bani adama xuzu zinatakum inda kulli masjidin." Ey bani odam, har namozda zinatlaringni tutinglar degan. Ya'ni zinat bilan turinglar. Shuning uchun ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam namoz o'quvchini undayaptilarki, yelkasi ochiq bo'lib namoz o'qimasin deyaptilar. Agar o'sha to'saydigan narsasi bo'lsa, hech bo'lmasa bittasini to'sishga imkoni bo'lsa, to'ssin. Va o'sha holatda namoz o'qishdan qaytaryaptilar Allohni oldida munojotda turganligida. Shuning uchun ham masalan ko'pchilik hali ihromda o'sha narsani unutib qo'yadi. Bu ham aslida eslatilishi kerak bo'lgan masalalardan. Masalan, ihromda yurganda tavof qilganda
haligi ittibo qilinadiyu tavofda, ya'ni bitta yelka ochib tavof qilinadi ehromda. O'shanda endi ko'pchilik tavof qiladi, tavof qiladi, qiziqishga qiziqib namoz vaqti bo'lib qolganda namozni ham o'sha yelkasi ochiqligicha o'qib yuboradi. Bu xato. Yelkani yopib o'qish kerak. Ya'ni zarari yo'q uni, yugurganda ochiladi yelka. Ihromda namoz o'qiyotganda yelkani yopib o'qish kerak. Xo'p, ulamolar bunda ham ixtilof qiladi. Imom Ahmad, u kishidan kelgan mashhur mazhabda ikki yelkani birini satr qilish vojib degan namozda. Xo'p, ma'a wujubi satri ahzan bi zohir hadal hadis. Ya'ni shu satr vojibligini zohir hadisdan olgan va ba'zi u kishining azhoblari bo'lsa, buni farzga xoslagan ekan, naflga emas. Ya'ni farzda yopiq bo'lishi kerak, nafl namoz deyapdi. Agar kishi agar yelkasi ochilib namoz o'qisa yoki bir yelkasi ochiq namoz o'qisa, namozi sahih emas deyapdi hattoki. Mana Imom Ahmad buni farz darajasiga oldi, yelkani yopishligini. Lekin jumhur, jumladan 3 imom, mana shu yerga e'tibor bering. Va zahabal jumhur va minhumul a'immatus salasa. Ana shu muallifni yaxshi ishi. Juda yaxshi qilgan mana shu gapida. Jumhur mazhabi bo'lsa deb turib 3 imom demayapti-da. Jumhur mazhabi bo'lsa va o'sha jumhurni ichidan 3 imom bo'lsa deyapti mana. Ana qarang, o'sha narsani tanbih berib ketyapti-da. Ya'ni jumhur va o'sha jumhurni ichidan 3 imom, ya'ni yuqorida o'tgan darsda biz aytdik-ku, 3 imom jumhur degani emas. U haligi xamir uchidan patrul jumhur 3 imom jumhurni ichida. Ya'ni bu qancha narsa emas jumhurni ichida u 3 imom. Shuning uchun mana bu yerda alohida shuni jumlay mu'tariza qilib va minhumul a'immatu salasa deb ketyapti mana. Hop, qisqasi bu jumhur ulamolar nima degan? Yelkani yopishlikni farz emas, shunchaki mustahab deganlar. Hadisdagi qaytariq bu haromlik uchun emas deyishgan, ular sahihayndagi dalilni dalil qilishgan mana. Mana shu narsani usulda yaxshi tushunish kerak. Hozir yuqoridagi amr, ya'ni nahiy, qaytariq amr emas, qaytariq. Biror taraning o'qimasdan yelkasi ochilib deyapti. Aslida haromlikni taqozo qilish kerak. Hop, nima dalilga asosan jumhur haromlikni makruhga aylantiryapti? Yoki amrni vujubdan mustahabga aylantiryapti? Mana ana shu dalil. Ana shuni qarina deydi usulda. Qarina deydi. Ya'ni qo'shimcha dalil. Hop, bu dalilki Jobir radhiyallohu anhu'dan kelgan sahihayinda. Va in kana dayiqan fattazara bihi. Agar kiyim tor bo'lsa, izor qilib olib o'qi deyilgan. Ya'ni masalan, kiyim yo'q bo'lsa bir odamda, bir dona kiyim bo'lsa, bir dona kiyimni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu izor qilib o'qiyorishga ruxsat beryaptilar. Kiyim tor, boshqa kiyim yo'q, uni yelkadan aylantirib o'rab bo'lmaydi. Ana shu paytda nima deyaptilar? Bitta izor qilib o'qiyorgan deyaptilar. Demak, mana bu yerda hozir dalil chiqyaptiki, ijozat bo'lganligidan, demak u harom darajasidagi ish emas. Harom darajasidagi ish emas. Qaytarig'da shuning uchun ham tanzihiy deb olyapti, ya'ni shunchaki odob uchun deb olinyapti va karohiyat uchun deb olinyapti. Xo'p. Hadisda olinadigan ahkomlar, demak, bo'yinni to'smasdan namoz o'qish makruh, yelkani to'smasdan. Shayx Islom Taymiy rahimahulloh aytganlarki, bo'yinni to'sishlik yelkani yoki namozni haqqi. Yelkani ochish joiz emas. Fayajuz lahu kashf mankibi xorij sala. Namozdan tashqarida esa joiz deyapti. Namozni haqqi bu, ya'ni buni mutlaqo endi avrat deb ola olmaslik kerak. Va ayni idin faqat yasturul musallif fi salat ma yajuz ibta'uhu fi ghayri salat. Demak, bundan dalil chiqadiki, namoz o'quvchi namozdan tashqarida ochishi joiz bo'lgan narsasini ham namozda to'sish kerak bo'lar ekan gohida mana. Erkak kishi faqat haligi avrat degan narsanigina yopish degan tushuncha bu noqis deyapti-da, namozdan tashqarida ochib yurish joiz bo'lgan narsalarni mana namozni ichida to'silish kerak. Istihbabu satrihima va ahadihima fi salat ma wujudi sutra, demak to'sishda bor narsa bo'lsa, agar to'sishga yaraydigan narsa yelkalarda yoki ikkita yelkani birini to'silish kerak. Namoz o'quvchi go'zal hayatda bo'lishi kerak. Xo'p, endi mana yelkani ochishlik joiz emas ekan dalil keldi. Xo'p, bosh kiyimchi. Bu yerda bir narsaga e'tibor qilaylik biz. Sahobalar hozir shunaqa gohida qiyinchilik holatlarida qolib ketishardiki, mana bitta izordan boshqa hech vaqosi bo'lmas edi. Shuning uchun ham yuqorida hadisda aytildi, agar shu izoring kalta bo'lsa, haligi tepaga yetmay qolsa, izor qilib o'qiver mayli deyildi. Izor qilib o'qivergin deyildi. Va demak, sahobalar gohida bitta izor bilan kiyim bo'lib turib ham namoz o'qishardi, yelkasini ochib. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytardilar. Endi tasavvur qilingki, sahobalar
Masalan, yelkasini ochib, boshiga bosh kiyim kiyib yoki boshiga salla o'rab olib yurishi mumkinmi? Yani shunaqa holat bo'lishi mumkinmi? Pastida izor, izordan tepada hech narsa yo'q. Va tepada esa salla yoki do'ppi bor. Shunaqa yurishi mumkinmi? Bu kulgili holat. Bunaqa yurishiki deyarli haligi aqlga sig'maydigan holat. Buni nima demoqchiman desa, ya'ni sahobalar hammasi ham bosh kiyim kiyib yurmagan. Haligi do'ppi masalasi haqida gapirilyapti, ya'ni. Sahobalar hammasi ham bosh kiyim kiyib yurmagan. Qanaqa bosh kiyim? Hatto yelkasini yopishgan narsa bo'lmasdi mana aksarida. Haligi hadisda kelgan u Savbonni hadisida. Bir kiyimda namoz o'qish mumkinmi deb so'ralganda, Savbonga aytganlar: "Ayyukum yamliku savbayni ya Savban?" deganlar. Ayyukum yamliku savbayni ya Savban? Ey Savbon, qaysilaring ikkita savbga ega, ya'ni qaysilaringda ikkita kiyim bor, ya'ni hammada ham yo'q-ku ikkita kiyim deganlar. Oddiy aqali yelkasiga yopadigan mana ko'ylak bo'lmagan. Bosh kiyim qayerda hammasiga? Aqali ko'ylak bo'lmagan. Endi kimdir aytadiki, xo'p, ularda bo'lmasdi, bizda bor-ku deydi, cho'ntagingga solib kelib o'qigin deydi. To'g'ri, biz u narsani haliga inkor qilmaymiz, cho'ntagingga solib kelganda boshqa kiyib o'qi. Yani, lekin bu degani shariatga qo'shimcha kirgizishga hech kimga huquq bermaydi. O'qisin, biz ham o'qimasin demaymiz, bosh kiyim kiysin, o'qisin, mayli. Lekin bu hech kim buni shariat deyishlikka huquq bermaydi. Ya'ni do'ppini, ya'ni. Haliga qiyomat alomatini shunda tushunasizda, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlarini tasdig'i. Yusaddiq fihal kazib va kazab fiha sodiq deganlar rostgo'yni kazzobga chiqarishadi, kazzobni rostgo'yga chiqarishadi degan. Bu haligi hozirgi odamlarda xuddi shu ishi, xosatan bizni o'zbeklarga tegan balo, biz tomonidan boshlangan shu hadis tasdig'i. Ya'ni haligi ayol boshini o'rash kerak farz deb qo'yibdi mana Qur'onda, sunnatda ro'mol kiyish kerak, boshini o'rash kerak deb qo'yibdi. Uni endi haligi urfga chiqarishyapti. Ha, u arablar uni haligi issiqdan, changdan o'ragan deydi. Uni urfga chiqarishyapti. Endi qarang, u din asli, oyat turibdi bunda, hadis turibdi. Endi mana bu yerda dinmas narsani esa do'ppini, yo bu din, namoz qabul bo'lmaydi o'shasiz. Erkak odam boshini o'rash kerak, ayol boshini ochish kerak, erkak odam boshini o'rash kerak namozda. Bu haligi ayni shu hadisni tasdig'i mana. Hozir bu kazzobni rostgo'yga chiqarilyapti, mana do'ppi kiyish kerak, kiysin. Kelibsiz, siyosat bilan ham quvvatlaydi uni. Endi rostgo'y desa kazzobga chiqaradi. Ya'ni dinni dinmas deydi, dinmas narsani esa din deydi deganida bu. Bu haqida haligi sahobalarda so'zlari ham kelganda, qanday bo'lar ekan shunday zamonlar kelsaki, bir axlat odamlarni ichida qolib ketsang haligi deganlarda o'tdiku u hadislarda. Hop, qisqasi mana bu yerda, ya'ni do'ppi masalasida shariatda unaqangi ta'kid yo'q, ya'ni kelsa kelsin, lekin buni din demasin, ya'ni do'ppi aslida o'shalarni urfi o'zini.